Oy bo'libdi, o'rtoqlar, Chilonzor filialimizga kelmaganimga. Kelsam, shunaqa yengilliklar ko'p. Hamma qatorlarimizda yengillik juda ham, juda ham ko'p va ayniqsa ichki kiyim do'konimizda vitrinalari ham o'zgacha bo'lib ketibdi, tovarlar ham o'zgarib ketibdi. Hozirligi hammasini chiroyli скидка li narxida обзор qilib beraman. Birinchi обзор imiz shunaqa двоечка lardan boshlanadi. Двоечка larimizni xohlagan variantinglarni tanlab olasizlar, atigi 50 ming so'mdan. Shuncha qatorimiz 50 ming, faqat oxiridan uchta qatorimizni narxi aralashma narxida, qizlar, 85, 95, shunaqa narxida. A mana bular hammasi 50 ming so'm. Qaranglar, qanaqa chiroyli modellarimiz bor. Razmeriliga qarab, govdanglarga qarab, qanaqasidan yoqsa, sizlarga bemalol tanlab olsanglar bo'ladi. Katta, kichkina razmerlari, ikkita, uchta губ, ikkitali губка lilari, bittali губка lilari, hamma xillari bor mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana. Turli tuman variantlarda. Endi bundan buyog'iga hamma opa singillarimiz och ranglar kiyaman deydi. Och ranglar bilan albatta bunaqa och ranglardan olsanglar bo'lmaydi, to'g'rimi? O'zimizga kiyaverasizlar.